fotoboylar haqida hali ham ko'pchilik to'liq ma'lumotga ega emas ekan. Hozir sizlarga to'liq video qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Video foydali bo'ladi, sahnaga qilishingizdan chiqmasin. Demak, boshladik. Fotoboy. Xo'p, shunaqangi aboy turi hisoblanadiki, bitta katalogi bor. Katalogida istalgan gulni, xolasalar bunaqangi ommalashayotgan 3D gullarni har xili bor. Yoki kimgadir bunaqangi manzaralar yoqadi. Bitta juda ham janrlar ko'p. Hayvonlarning rasmi bor, yo osmonning rasmi bor mana katalog uchun. Yoki bunaqangi milliy naqshlar bilan ramkalarni ichiga bezak qilib foydalansalaringiz ham bo'laradi. Xullas, shunaqangi rasmlarni xohlaganlaringizni tanlab turib, keyin materialni katalogi bo'ladi bunaqangi. Bitta mana materiallar o'zgaradi. E02 misol uchun D teksturasiga e'tibor bersangiz, mana hammasi har xil chiqadi. Bunisi yo'liga, bunisi ham mana yo'liga, bunisi boshqacharoq. I bu materialda choksiz, hols, mattvi, bleskvi degan turlari bor. Bular splashnoy choksiz chiqadi. Ko'rsatishim mumkin splashnoy holatda. O'shanga o'xshagan holatda ham mana splashnoy qilib ham tayyorlab beriladi. Endi fotoboyni hozir bilib oldik, qanaqa materialga chiqadi, qanaqangi gulini tanlaymiz. Razmerlari hammani ixtiyoridan kelib chiqib tayyorlanadi. Kimgadir mana bunda ko'rsatdik, kopta 3 metrli, bo'yi 2,5 3 metr, uzunligini xohlagan razmerlaringizda splashnoy qilib tayyorlatsangiz ham bo'laveradi yoki bunaqangi qilib o'zlaringizga xohlagan kichikroq razmerlarda ham tayyorlatsangiz ham bo'laveradi. Bular tayyorlangandan keyin qanaqa keladi mana? Xuddi shu holatda bo'ladi hozir mijozimizni aboylari tayyor bo'lgan. Hozir ochib sizlarga ko'rsatib beramiz. Bu mijozimiz choksiz turidan tayyorlatishgan. Mana e'tibor bersalaring, bo'yi baland, mana 3 metr. 3 metrdan ham balandga o'xshayapti hozir, chunki ancha tepaga chiqib ketdi. Hozir bu yerda mana yoyib ko'rsatib beramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, xuddi shu masjidni rasmini bizga berishgan. Biz pechat qilib chiqarib berganmiz. Endi uni xohlagan xonalariga aboy sifatida devorga yopishtirib foydalansalar bo'ladi. Agar sizlarga ham shunaqangi aboylar qiziq bo'layotgan bo'lsa, domstroyga kelib bemalol o'zlaringiz xohlagan rasmni, xohlagan razmerlaringizda xohlasalar ham shunaqa choksiz yaxlit qilib tayyorlashingiz mumkin. Batafsil ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol narxlari haqida yoki rasmlari haqida ma'lumot olsalar ham bo'ladi. Domstroyni kuzatishda davom eting.